Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala eşrafil enbiyayı ve imamil mürselin. Nebiyyina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amma ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aleykümselam. Kitab-ı Tavhid. Tavhid kitabı. Hop, tavhid ne degani? Lugavi manası tavhid. Vahhede yuvahhidu tavhid. Yani yekkelemali degani. Yekkeleş degani. İstilahdagi manası, şer'iy istilahdagi manası Alloh subhanahu va taoloni yakka o'ziga ibodat qilish. Ya'ni Alloh taolodan boshqa ibodat qilinayotgan barcha narsadan bezor bo'lib turib, yakka Allohga ibodat qilish. Ya'ni uluhiyatda Alloh taoloni yakkalamoqlik degani. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Zariyat surasi 56-oyat. Men inson va jin toifasini yakka o'zimga ibodat qilishliklari uchungina yaratdim deydi Alloh taolo. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo insonni yaratdi va oliy bir maqsad uchun yaratdi, yakka o'ziga ibodat qilishlik uchun. Va ana shu o'ziga yakka o'ziga qana qilib ibodat qilishligini Alloh taolo Qur'oni Karimida va payg'ambari orqali hadisi sharif bilan bizlarga nima qildi? Payg'ambar orqali bizlarga yetkazdi. U ibodat qanday bo'lishligini. Demak, Alloh taoloni siz bilan bizni yaratishdan maqsad bu yakka o'ziga ibodat qilishlik. Yakka o'ziga ibodat qilishlik uchun yaratgan, nafaqat bizni, hamma bashariyatni yaratgan. Hammani Alloh taolo yakka o'ziga ibodat qilishlik uchun yaratgan. Xo'p, mana shu bizni mana shu hijrat qilishligimizning sababi ham mana shu. Jihod qilishimizning sababi ham mana shu. Ya'ni yakka Allohni o'ziga ibodat qilamiz deb shu vatanlarimizni qila olmaganligimiz uchun, bemalol sunnatlarimizni qila olmaganimiz uchun hijrat qilganmiz. Shu ibodatni o'ziga qilaylik deb Alloh taoloni. Va mana shu yakka Allohga ibodat qilishligimizda sobit turishlik uchun va insonlarda insonlarga bo'lgan, yonki insonlarda Allohdan boshqa barcha narsaga ibodat qilayotgan narsalarga qarshi tog'otlarga jang qilamiz va insonlarni insonlardan bo'lgan qullikdan Allohga bo'lgan qullikka olib chiqishlik uchun jang qilamiz. Ha, Allohning kalimasini oliy qilishlik uchun, ya'ni yakka Allohga ibodat qilishlik uchun dastur qilib Alloh bizlarga nozil qilgan Qur'oni Karimi oliy bo'lishlik uchun, qonun dastur bo'lishlik uchun bizlar jang qilamiz. Demak, maqsadimiz jang qilishimizdan bo'lgan maqsad ham mana shu. Demak, bizni yaratilishimizdan maqsad jang emas, jihod emas. Bizni yaratilishimizdan maqsad ibodat. Jihod ham mana shu ibodatning turlariga kirib ketadi. Va biz jihod qilamiz lekin shu ibodatni o'ziga qilishlik uchun. Tushunali? Demak, yaratilishimizdan bo'lgan maqsadni tushunishimiz kerak bo'ladi. Va insonlarga ham mana shu maqsadni tushuntiramiz. "Ey insonlar!" deb xitob qilamizki, sizlarda yaratilishlardan bo'lgan maqsad yakka Allohga ibodat qilish. Bu Karimovga ibodat qilmaysizlar. Yoki tog'u toshga emas, yoki sizlarda bu insonlar qonni og'rib qolsa, hojatxonaga qarab yuguradigan insonlar, kallalaridan o'ylab topgan tuzumlarida sizlar yashamanglar. Ular topgan qonlarini yashamanglar. Alloh taolo Qur'onda nozil qilgan, shu hayotda dastur bo'lsin deb. O'ylinglarga o'qi, bu deb nozil qilmagan. Lekin afsuslar bo'lsinki, hozirgi vaqtda biz yurtlarda aynisi nima o'qilgan? Faqat o'likxonalarda, mozorxonalarda o'qiladigan o'qilgan Qur'oni Karim. Borada Qur'on deganda faqat bir odam o'lsa, 20-40 ga o'qiydi, qabristonga borib o'qiydi. Tasavvur qiling, bir mantiqqa ham to'g'ri kelmaydiki, aqlga aql hamrat etadiki, bir inson vafot etgan bo'lsa, unga bo'ldi, Qur'onni kerak yo'q unga. Unga kerak yo'q unga Qur'onni. Ya'ni unga borib siz aytasizki, "Falonchi zina qilmagan, o'g'irlik qilmagan" deb aytyapsiz unga. Va holangi Qur'on bizga dastur u. Bizning yashashligimizning qonuni u. Ya'ni faqat o'qilib, o'lilar yo'qiladigan narsa bo'lib qolishi kerak emas u narsa. Hayotimizga dastur bo'lish kerak. Qur'on bilan hukm qilishga Alloh taolo buyurgan. Va Qur'onda sharhi bo'lmiş, sunnat bilan bizlar mana shun bilan yashashligimizga Alloh taolo bizlarni buyurgan. Demak, kitob va sunnat bilan yashashligimiz va ana shu ibodat degan Alloh taolaning bizni yaratilishidan bo'lgan maqsadini biz nima qilishimiz bo'ladi, qoyim qilishimiz bo'ladi. Demak, kitob va sunnat bilan yashamas ekan, u inson demak ibodatni qoyim qilmayotgan bo'ladi. Endi ham kitob va sunnatni qilsa, ham ana shu demokratlarga rozi, kofirlarga, davlatlarga rozi bo'lib yashatganlar nima bo'ladi desa, unda ular shirk keltirayotgan bo'ladi, na'udzu billah. Ya'ni ham Allohga ibodat qilayotgan, ham ularga ibodat qilayotgan bo'ladi. Unda Alloh taolo aytganidek, "Va laqad uhi ilayka va ilal ladzina min qablik la in ashrakta la ahbatanna a'maluk." Ey Muhammad alayhisalom, sizga va sizdan oldingi payg'ambarlarga vahiy qilindiki, agar shirk keltiradigan bo'lsangiz, amallaringiz sabata bo'ladi. Bu kitob sunnatga amal qilgan taraflaringiz sabata bo'lib ketadi. Tushunali? Demak, yakka Allohga o'ziga ibodat qilishni yaratilib biz degan shuncha yo'lda yurib biz degan shu tog'larda va boshqa musulmon birodarlarimizga ham aka-uka opa-singillarimizga xitob qilamizki, "Ey birodarlar, sizlarni yakka Alloh o'zigagina ibodat qilishni yaratgan. Qul bo'lmanglar ularga. U kofirlar qul bo'lmanglar. Ularga qul bo'lib boy bo'lib yashashni keragi yo'q. Nima qilasizlar uy solib? Nima qilasizlar unaqa to'y qilib? Undan ko'ra oz unaqa bir
unaqa yashamasiz ham mana bu yerda biz mujohidlar oddiy-oddiy uylarda yashaymiz, oddiy loy suv oladi yashaymiz, oddiy uylarda yashaymiz, lekin yakka Allohga ibodat qilamiz. Allohdan boshqaga qullik qilmaymiz. Allohdan boshqasini maqtamaymiz. Bu mazamasmi bu narsa? Musulmonman deydi, musulmonlikni da'vo qiladi, lekin subhanalloh rahmingiz keladiki, ana shu rus yerida borib kofirlarni qo'l ostida ishlab yuradi. Ana shularga qullik qiladi. Yo shunday emasmi? Kechay kunduz ana shular qo'lida ishlaydi. Lekin ana shu jihodga chiqishlik niyati bilan yo'l uchun mablag' to'plab ishlatganlar mustasno. Lekin ana shu jihod niyati ham yo'q. Umuman ibodat ham unutgan, faqat shu nima qiladi, ana shularga kechay kunduz ishlaydi, ruslar nima qilib yuradi? Kofirlari ichadi, chekadi, yuradi, ichib chekib yuradi. Kayfini qilib yuradi. Lekin bizni musulmonman deganlar shu O'rta Osiyodan xossatdan borganlar ishlab ularning ekonomikasini ko'taryapti. Ishlayapti, ishlayapti, ularning ekonomikasini ko'taryapti. Ular kim bor Chechenistonni uryapti. Ha, ular zavodlarni kim gurkiratib beryapti? Shu o'zimizni qora ko'z xalq qilib beryapti shu narsani. Kim qilib beryapti shu narsani? Qani shu yerlarga borib ishlayapti, ularga qullikni qiladi, qiladi 5-10 yil boradi, yana vatanga bortirib, bir kunda to'yni soch yo'q qilib yuboradi. Uy solib yo'q qilib yuboradi. Demak, yaratilishdan bo'lgan maqsadni unutmanglar, birodarlar, deb ularga xitob qilamizki, demak, Alloh o'zigagina ibodat qilishni yaratgan. Buni tushuning. Yakka Allohga o'ziga ibodat qiling. Va mana bu yerga chiqib, alhamdulillah ko'ryapsizki, yakka Allohga o'ziga ibodat qilishga sharoit bor. Xohlaganingizcha sunnat qiling. Qarang, kim to'sqinlik qiladi deydi? Xohlaganingizcha qiling. Qo'lingizga qurol olgandan keyin izzatingiz bor. Yakka Allohga o'ziga ibodat qilib ketasiz va boshqalardan da'vat qilasiz va mana shu islomga bo'lgan, tavhidga bo'lgan da'vatda kim to'sqinlik qilsa, unga qarshi jang qila olasiz, uni qatl eta olasiz. Qo'lingizda qurolingiz bo'lsa. Demak, bu ana shuning uchun tavhid yakka Allohga o'zigagina ibodat qilishni kamolat bu jihod bilan bo'ladi. Jihod bilan bo'ladi. Jihodga chiqsa kishi shunda diniga nima qila oladi ekan? To'la amal qila olar ekan. Alloh taoloni yaratishdan bo'lgan maqsadini ado qila olar ekan. Xo'p, yana Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. Va laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut. Dar haqiqat bizlar har ummatni orasida bir elchini chiqarib qo'ydik, yubordikki, yakka Allohga ibodat qilinglar, tagutlardan chetlaninglar deydigan elchini har bir millat orasidan chiqardik deydi Alloh taolo. Yubordik dedi. Har bir ummatga yubordik. Haqiqatan Robbimiz rost so'zini so'zladi. Robbimiz haqiqatan har bir millatga, har bir elatga o'zini tilida da'vat qiladigan ahli tavhid ustozlarini, rasullarni, elchilarni Alloh taolo yubordi. Ular nima derdi? Ey haloyiq, an'abudulloha, yakka Allohga ibodat qilinglar, bu insonlarga ibodat qilmanglar, bu Allohdan boshqa narsalarga ibodat qilmanglar, ular foyda ham zarar ham bera olmaydi, ular sizlarga iloh emas ular. Yakka Allohga ibodat qilinglar, sizlarni yaratgan Alloh deb ular xitob qiladi. Vajtani bu tog'ut, tog'utlardan chetlaninglar. Ya'ni Allohdan o'zga ibodat qilinadigan barcha narsadan, jonli yu jonsiz, ha? Jonlilardan ham chetlaninglar ulardan, uzoqlashinglar ulardan. Ularga yaqin yurmanglar deb da'vat qiladigan, haqqa da'vat qiladigan elchilarni biz yubordik deydi. Nima uchun? Hujjat qoyim qilish uchun. To'g'ri, bizga yetmabdi demasin. Hujjatni qoyim qilish uchun Alloh taolo har bir millatdan chiqardi. Endi savol tug'iladi. Ya'ni bu yerda oyatda payg'ambar deb aytilyapti, elchi yubordi deyapti. Ha, Muhammad oldingilarga haqiqatan yuborilgan. Har bir zamon, har bir makonga yuborilgan. Ha, ko'p nimalarga yuborilgan. Bir vaqt o'zida qancha-qancha payg'ambarlar bo'lgan. Ha, bizning davrimizda-chi? Ha, bizda qani payg'ambar? Desa aytamizki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima degan? Al-ulama varasatul anbiya. Varasatul anbiya nima degani? Ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlari degan. Ya'ni bizga ulamolar yuboryapti Alloh taolo. Ha, olimlar da chiqaryapti. Mana inshaalloh biz ham Alloh taolada xohlamayman, lekin shunda ahli tavhid ustozlaridan deb gumon qilamizki, kim? Ha, Abdulloh qaraganlar. Ana shu Alloh oyatni zikr qilayotgan, ana shu maqtayotgan va hadislarda maqtalgan olimlardan deb gumon qilamiz inshaalloh. Mana shu kabi insonlarni mana chiqardi, qarang. Shu kishilar ham mana xitob qildiki, o'zini mana shu o'zbek zabon xalqi nima dedi? Haloyiq, yakka Allohga ibodat qilinglar. Ha, Allohdan boshqa ibodat qilmanglar. Foyda zarar bera olmaydi ular. Yakka Allohga ibodat qilinglar. Tog'utlarni chetlanglar dedi. Mana shu yerda o'zlari hattoki mana qamalda o'zlari. Hani mana shunday ustozlarni Alloh taolo chiqarib turadi. Shu bilan xalqqa Alloh taolo hujjat qoyim qiladi. Demak, har bir nimadan shunday har bir qavmga biz shunaqa nimani elchini har bir ummatga yubordik deyapti Alloh subhanahu va taolo. Xo'p, yana Alloh taolo aytadi: "Va qodo robbuka la ta'budu illa iyya va bil validayni ihsana." Robbingiz hukm chiqardiki, yakka Allohga o'ziga ibodat qilinglar deb va ota-onalarga yaxshilik qilinglar deb. Va yana boshqa oyat Alloh taolo aytadi: "Va abudulloha va la tushriku bihi shay'a." Yakka Allohga ibodat qilinglar. Allohga hech bir narsani shirk keltirmanglar. Yana Alloh taolo aytadiki boshqa oyatda: "Qul ta'alu atlu ma harrama robbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a." Ayting ey Muhammad alayhisalom, u
insonlarga aytingki, kelinglar, men sizlarga robbilar harom qilgan narsalar tilovat qilib beraman. Kelinglar, odamlarni chaqiring yoningizga. Men sizlarga robbilar harom qilgan narsani aytib beraman, tilovat qilib beraman deb bir qancha Alloh taolo harom qilgan narsalarni tilovat qilib berdi. Shundan birinchisi nima bo'ldi? Alla tushriku bihi shay'a. Alloh hech bir narsani shirk qilmanglar. Bu Alloh harom qilgan eng katta harom amal shu bo'ladi. Alloh taologa hech bir narsani shirk keltirmanglar. Na duoda, na sig'inishda, na panoh so'rashda, na istig'orat, na istig'osat, ya'ni hech bir ibodat turida Allohga shirk keltirmanglar. Hamma narsada, har bir ibodat turida Allohni yakkalanglar, ya'ni yakka Allohga qilinglar ibodatni. Deb shuni aytishlikka buyurdi. Mana Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu davrat qilingan hadisda u kishi aytadi: Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni orqasiga mingashgan edim eshakda ustida dedi. Shunda, ya'ni eshakda birga ketishayotgan bo'lgan, bu yerda ham payg'ambar sollallohu qarangki, tavozilarni, eshak hamini qo'yvergan bu kishi qarang. Oddiy eshakda ham ketaverganlar. Xo'p, shunda orqasida o'tirgan vaqtimda menga aytdiki: "Ya Muaz, atadrima haqqulloh alal ibad?" Ey Muaz, bilasizmi, bandalarning ustidagi Allohning haqqi nima? Va hamda bandalarda ham Allohning ustidagi haqqi nima, bilasizmi dedi. Ya'ni voma haqqul ibadi ala Alloh. Deganda men aytdimki, Alloh va rasuluhu a'lam. Alloh va uni payg'ambari bilguvchiroq dedim. Bu kim bu? Muaz ibn Jabal kim? Bu ummatni ulamolarining sayyidi. Hadisda kelganda qiyomat ummatlarda bu hammasini ulamolar boshida turadi. Ularni oldida turadi, sayyidi. Ulamolarning levosi, bayroq shu kishining qo'lida bo'ladi. Ya'ni bu ummatning eng olim odami. Bu ummati olimi Muhammad al-Islomni ummatining orasidagi ulamolarning sayyidi shu odam nima deb javob beryapti? Ey Muaz, bilasizmi bu Allohni bandalar ustidagi haqqi nima-yu, bandalarni Alloh zimmasidagi haqqi nima deb so'raganda Alloh va Rasuli bilguvchi deyapti. Manaqa menimcha demayapti. Olim odam qarang, Alloh va Rasuli bilguvchi deyapti. Lekin bizga nima bo'ldiki, alifni kalta deydi aksar insonlar hozir. Bir na bir ilmda biladi, bir ilmda bir chuqur o'rganmaganda darhol fatvo beraveramiz. Lekin darhol nima qilamiz? Meni hech bo'lmaganda aytamizki, o'zi bir narsani yo'q bilmayman deyishimiz qiyin o'zi. Hammasidan shunaqa deb javob beraveramiz. Hech bo'lmaganda nima deb qo'yamiz? Menimcha deb qo'yamiz. Pamoyim deb turib aytib qo'yamiz. Dinda menimcha ketmaydi. Ana kitob sunnat hujjati bilsangiz aytasiz. Bilmasangiz sukut qilasiz. Bilmaysiz Alloh va Rasul bilguvchi deb ahli ilmdan so'raysiz. Qarang, olim odam nima qilyapti? O'zidan bilguvchiroq payg'ambar sollallohu alayhi vasallam turganligi uchun bu kishida ma'lumot yo'q deysizmi? Bandalar ustiga Allohning haqqi haqida. Alloh va Rasul bilguvchi siz ayting deyapti. Shuning uchun ya'ni biz nimani o'rganishimiz kerak ekan? Shu ba'zi olimlar aytganidek, shogirdlarga ilm deyarimni o'rgatib qo'yinglar, bilmayman deyishdilar ekan. Bilmayman deyish o'rganishimiz kerak ekan. Bilmayman deyish o'rganaylik. Hech yerimiz kam bo'lmay qolar ekan. Bilmaymiz deyaveraylik, bilmayman deylik, so'raylik ekan. Demak, bu hadisni olinadigan yana bitta navbatdagi foyda. Hadisga qaytamiz. Demak, ey Muaz, bilasizmi, Allohni bandalar ustidagi haqqi nima-yu, bandalarni Allohning ustidagi haqqi nima deb so'raganda Alloh va Rasul bilguvchi deb javob berdi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Haqqullohi alal ibadi ayya'buduhu va la yushriku bihi shay'a va haqqul ibadi alallohi alla yu'azziba man la yushriku bihi shay'a." Allohning bandalarida ustidagi haqqi yakka Allohga ibodat qilib, o'zotga hech bir narsani sharik keltirmaslik. Ya'ni yakka o'ziga ibodat qilishdi Allohni bizni zimmamizdagi haqqi. Va endi mana shu narsani biz qiladigan bo'lsak-chi, haqiqatda yakka Allohga o'ziga ibodat qildik, mana rozi bo'lmadik inshaalloh. Vatandan rozi bo'lmasa, hijrat qildik, bizni majburladi, ibodatdan to'xtatish shariat qildi. Unamadi chiqib ketdik, to'g'rimi? Ya'ni biz senga ibodat qilmaymiz, Karimov dedi-da. Seni tuzumingga ham, seni militsiyalaringga biz rozi emasmiz. Biz bundan nafrat qilamiz. Biz sen aytgan islom bilan yashamaymiz dedi, to'g'rimi? Chiqib ketdi inshaalloh. Ya'ni yakka Allohga o'ziga ibodat qilaman deb mujohidlar chiqib ketdi. Va ana shu yakka Allohga o'ziga ibodat qilsa va sharik keltirmasa hech bir narsani. Ha, tog'otlarga qarshi jang qilsa. Ha, ana shu mushriklarga qarshi jang qilsa, bu demak, xo'p, bunda endi nima bo'ladi? Shu ishni qilsa nima bo'ladi? Shu ish demak Allohni biz zimmamizdagi haqqi edi o'zi. Shu ishni qilgandan keyin endi bandalarni Allohning zimmasidagi haqqi mana shunday bandalarni, shirk keltirmagan bandalarni azoblamaslik. Azoblamasan jannatga kiritmoqlik bu Allohning zimmasidagi haqqi ekan qarang. Shuni Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu aytdiki, "Yo Rasululloh, afalau bashirin nas, buni insonlarga xushxabarni beraymi?" dedi. "Insonlarga yetkazaymi buni xushxabarni?" deganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Yo, ular yetkazmagan, suyanib qolishadi" dedi. Ya'ni suyanib qolib, shunga ishonib qol, Alloh men shirk keltirmasam bo'ldi ekan, hamma gunohimni kechirar ekan deb dedi. Ya'ni shunaqa suskashlik qolishadi, yaxshi amallar dedi, insonlarga yetkazmagin dedilar. Xo'p, bo'lmasam endi Sahihaynda bu Imom Buxoriy Muslimda kelgan. Endi savol tug'ilishi mumkin, qanday bizga yetib keldi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yetkazmagin deb tursa, bizga qanday yetib keldi desa,
Bu kişi Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu aytmagan ekan bu hadisda dastlabda. Dastlabda aytmagan insonlarga shu vafot etishdan oldin qo'rqib turib, ilmni yashirib ketishdan qo'rqib turib, keyin yetkazib qo'ygan ekanlar. Shundan xulosa olinadiki, ba'zi ilmlarni dedi, insonlarda foydasi uchun yashirib tursa bo'laveradi dedi. Bir siyosat uchun, ha, bir uni ushlab turishlik uchun, uni bir yaxshilik ushlab turishlik uchun nima qilsa bo'ladi? Yashirib tursa bo'laveradi dedi.